Erkak kishini qalbiga oshqozon orqali yo'l topiladi deyishadi. Lekin hozirgi zax havoda oyoq orqali topilsa ham bo'ladi. Men sizlarga shuni yo'lini o'rgatib qo'yaman. Issiqqina suvga ромашка solamiz. 4-5 tasi yetarli bo'ladi. Uni ketidan menovazin spirtini solamiz. O'zini qopqog'ida bitta ikkita solsanglar yetadi. Undan keyin esa звездочка kerak bo'ladi. Звездочка ni solib, eriguncha yaxshilab aralashtiraveramiz. Bu suv sovib qolguncha vanna qilinadi. Buni yoshi katta oyijon, adajonlarga ham qilib bersanglar bo'ladi. Bo'g'im og'riqlarini oladi, oyoqdagi zaxni oladi, shamollashlarni ketkazadi. Lekin homiladorlarga mumkin emas. Yaqindagina shamollab tuzalolmayotgan yoki endigina aksirib gripp bo'layotgan yaqininglarga qilib bersanglar, shunda shamollashlarni ham yo'q qiladi. Profilimda bundan ham qiziqarli videolar bor. Yaqinda 50 mingta bo'lamiz, inshaalloh. O'zinglarni hissinglarni qo'shib qo'ysanglar, xursand bo'lardim. Menga obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar. Videoni esa albatta yaqinlaringlarga jo'natib qo'yinglar.